ana shu qalqonsimon bez kasalligining bosqichlari bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi bosqichlari borda. Mana shu bosqichdagi kasallangan insonlarda koronavirus qanday kechadi? Bilasizmi? Bosqichma-bosqich tushuntirib bersangiz. Qalqonsimon bez xastaliklarida bir necha turi mavjud. Biz O'zbekiston afsuski yod tanqisligi zonasida joylashganmiz va bizda juda ham ko'plab yod tanqisligi kasalliklari mavjud. Bunga eng oddiy difuz buqoq, ya'ni oddiy buqoq xalq tili bilan gapirganda, yoki tugunli buqoqlar, ko'p tugunli buqoqlar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, qalqonsimon bez xastaliklarining orasida difuz zaharli buqoq degan, uni ko'pincha ichki buqoq deyishadi, lekin men bu terminni juda ham yomon ko'raman. Biz endokrinologlar bu terminni ishlatmaymiz. Biz buni zaharli buqoq deb ataymiz va juda ko'plab xastaliklar mavjud. Koronavirus infeksiyasi faqatgina mana shu diffuz zaharli buqoqni kechishini juda ham og'irlashtirib yuborishi mumkin. Qolgan holatlarda esa ma'lum darajada qalqonsimon bez funksiyasini pasaytirishi mumkin. Lekin bu ba'zi bemorlarda deyarli qalqonsimon bez faoliyatiga ta'sir qilmaydi, uni yomon shakllarga o'tib ketishiga yo'l qo'ymaydi, lekin baribir har bir bemor koronavirusga chalingandan chalinib chiqqan bemor ma'lum darajada endokrinologning nazoratida bo'lishi kerak bo'ladi. Bu nafaqat qalqonsimon bez, balki boshqa endokrin tizimida joylashgan a'zolarda faoliyatini bilan buzilishi bilan bog'liq xastaliklarni kelib chiqishini oldini olish uchun.